Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizlar kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 4 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 5 ta va undan tashqari 2 ta katta xoli bor. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan podvol 1-chi va 2-chi qavat. Oldi va orqa hovlidan iborat video obzorni oldi hovli tarafdan boshladik. Shunaqa chiroyli fasad ko'rinishiga ega bo'lgan imorat qurilgan. Hovlida kattagina joy zelenoy zona uchun ajratilgan. Hovliga kirish uchun alohida avtomat darvoza va alohida eshik o'rnatilgan. Hovliga kirganimizda o'ng tarafda hovli qismi uchun hojatxonasi bor. Navis qilingan darvozaxonaning tepasida bitta katta mashina sig'adigan joyi bor va imoratgacha bo'lgan masofada yana bitta mashina joylashtirsa bo'ladi. Endi uy ichiga kiramiz, planirovkasi va remontlari bilan tanishib chiqamiz. Imoratning ichiga kirib kelamiz. O'ng tarafimizda kattagina xol joylashgan. Birinchi qavatda xol, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, sanuzel va oshxona joylashgan. Imoratga kirganimizda chap tarafda oshxona, kuxning garniturlari yasatilgan. Ikkita oynaroq oldi hovliga qaraganda o'rlardi. Atajetdi. Kuxning garniturga e'tibor qilingan bo'lsangiz, patologgacha yasatilgan. Va bir chekkaga qilib asrovga bor va bu chek zona. Xonalar katta-katta bo'lib tushgan. Demak, bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Patologlarning balandligi 3,5 metrni tashkil qiladi. Zalga kirib kelamiz. Zal rasmeri uzunligiga 7 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Patolog qismlariga shunaqa naqshlar berilgan. Hozir patsetkalari ham bor, patsetkasini yoqib ko'rsatib beraman. Bu joylar orqa hovliga chiqiladi. Birinchi qavatda joylashgan yotoqxona. Bu xonaning razmeri uzunligi 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. 20 kvadrat metr maydonni o'z ichiga olgan kattagina yotoqxona. Orqa hovlida tapchan qo'yish uchun navis bor. Va bir chekkali qilib yozgi oshxona joylashgan. Mana ko'rsatayotgan joyimizda navis. Tapchamni stol stullari bemalol qo'yib dam olsangiz bo'ladi. O'rtada zelenoy zonasi bor, paneflari tashalgan. Va bu joyda yozgi oshxona joylashgan. Bu joydan podvol qismiga tushiladi. Devoratda tegib butunlay yaxlit podvol qilingan va bir nechta xonalarga bo'lingan. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 3 ta yotoqxona va 1 ta katta xol bor. Ikkinchi qavat uchun zal o'rnida ishlatsangiz ham bo'ladi. Va bu joydan balkon qismiga chiqsa bo'ladigan eshigi bor. İkinci qavatda joylashgan holni ko'rinishi xolasiydi. Yumshoq mebellarni joylashtirsangiz bo'ladi. Xolasiydiz, stol stullarni qo'yib, mehmonlar mehmon kutsa bo'ladigan sharoit yaratib qo'ysangiz ma'qul bo'ladigan joy. İkinci qavatga ko'tarilganimizda ikkita xona bolalar uchun ajratilgan. Razmeri 5-ga to'g'ri. Bu joyda ikkita xonaning o'rtasida ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bor. Bu xona hozirgi ko'rsatgan xonamizdan sal kichikroq, 4 ga 4 rasmda. Ota-onalar uchun
ajratilgan yotoqxona. Yotoqxonaga tegishli bo'lgan kvadratura 20 kvadratni tashkil qiladi va bundan tashqari garderob uchun ajratilgan xonasi bor. Mana shunaqa chiroyli qilib polkalar yasatib qo'yilgan va oldida shu xonaga tegishli bo'lgan yuvinish xonasi joylashgan. Demak, ikkinchi qavatda 3 ta yotoqxona va 1 ta katta xol bo'ldi. Endi imoratda podval qismiga tushamiz. Imoratda podval qismi yaxlit katta 1 ta xonadan iborat. Mana ko'rib turgan joyingiz. Xohlasangiz bu joyni Navashni kinoteatr uchun mo'ljallasangiz bo'ladi. O'zingiz xohlagan sharoitda yaratsangiz bo'ladigan kvadraturasi bor. Kichiro xonalarda 2 tasi joylashgan. Bittasini общий garderob sifatida foydalansangiz bo'ladi, bittasi xalqni komnata uchun mo'ljallangan xona. Zinaning tagida katelni joylashgan. Bu joyda 200 litr suv sig'imiga ega bo'lgan bo'lib, 2 ta rasheditilni bak Madinoy nasosli ketgan va 2 ta do'kon turmay katel joylashgan. Podol qismiga to'pli pol hamma joyiga tashalgan va e'tibor qotgan bo'lsangiz 2 ta oyna romi bor. Bu kvadraturani jiloy sifatida foydalansangiz ham ma'qul keladi. Bu ko'rsatgan joyimizda Mirzo Ulug'bek tumanida 400 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy, binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadrat, xonalarning soni 5 ta va 2 ta xonadan iborat bo'lgan bino qurilgan. Bu uy narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Bu joyga qiziqadiganlar 99 856 70 80 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.